y teng minus bir taqsim ikki ko'paytirilgan kosinus uch x funksiya amplitudasi va davrini aniqlang demak do'stlar keling avval amplituda nima davr nima shunga aniqlik kiritib olamiz demak bizda birinchi bo'lib amplituda kelyapti amplituda nima amplituda bu funksiyaning o'rta chiziqdan uning maksimal va minimal qiymatlari qancha balandda qancha pastda joylashganligi haqida bizga ma'lumot beradigan tushuncha demak keling buni tasavvur qila olish uchun biz o'zimizga bu yerda taxminiy grafik chizib aytaylik bu bizning x o'qimiz va mana shu x o'qi bo'ylab taxminiy taxminiy davriy funksiya joylashgan keling ixtiyoriy davriy funksiyani chizamiz va bilasizmi do'stlar men o'zimga doskamning qalamlar to'plamida yangi qalam topib oldim aynan men bop ekan ko'ryapsizmi ozgina qo'lingiz titrab qolgan bo'lsa ham mana shu qishiq chiziqlarni qishiq qismlarni o'zi to'g'irlab ketyapti aynan men uchun o'ylab topilgan qalamning turi bu ha demak men hozir sizlar bilan birinchi bo'lib bu qalamni ishlatdim endi endi nima qilamiz endi bu hozir biz amplituda haqida aytdik to'g'rimi ma? mana funksiyamizning ixtiyoriy taxminiy funksiyamizning maksimal va minimal qiymatlari ham ko'rindi bizga demak bu maksimal bu minimal qiymat va amplituda deganda de biz aytdik o'rta chiziqdan maksimal qiymati qancha balandda yoki minimal qiymati qancha pastda joylashganligi haqida ma'lumot beradigan de tushuncha dedik demak yoki buni olamiz yoki buni ular bir biriga teng bo'ladi demak bu umumiy funksiyamizning qoq yarmi degani shuning uchun bu yerda nima bo'ladi xo'p demak biz funksiyamizga qaraymiz va funksiyamizda amplituda uchun mana bu yerda turgan koeffitsient javob beradi minus bir taqsim ikki va demak mana shu funksiyamizning amplitudasi yozib olamiz amplituda amplituda teng bo'ladi mana shu koeffitsientning koeffitsientning absolyut qiymatiga minus bir taqsim ikki va bu ham bo'lsa bir taqsim ikkiga teng demak amplituda yarimga teng ekan nima uchun biz minusni hisobga olmayapmiz nima uchun biz manfiy koeffitsientimizning absolyut qiymatini olyapmiz amplitudani hisoblayotganda degan savolga men shunday javob beraman amplituda do'stlar bu balandlik bu uzunlik qancha uzun qancha balandda joylashganligi haqida ma'lumot -mal beradi mana shu nuqtalar shuning uchun u doim musbat qiymatga ega bo'ladi va biz bilamiz uzunlik hech qachon manfiy bo'la olmaydi u doim doim musbat bo'ladi endi esa navbat davrga demak yozib olamiz davr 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 bu nima mana shu funksiyamizning davri nima degani bu yerda r harfi z harfi emas davr nima degani buni bunga aniqlik kiritish uchun biz hozir o'zimizga ikkinchi koordinata o'qimizni y o'qimizni chizib olaylik mana bu yerda y o'qimiz joylashgan aytaylik bu bizda y bu x demak davr nima degani davr bu davriy funksiyaning davri bu funksiyaning takrorlanayotgan qismini o'z ichiga olgan eng kichik qisqa interval ya'ni eng qisqa eng kichik oraliq hisoblanadi hozir men chizib ko'rsataman barchasini demak aytaylik bizda hozir men yashil rangni tanladim va mana bu yerda bu yerdan pastga tushyapman yana tepaga ko'tarilyapman ha qiyshiq ketib qoldi chiziqlarimiz demak yana tepaga ko'tarilyapman va mana bu nuqtaga keldim demak mana men hozir bitta davrni o'tdim xuddi shunday rasm xuddi shunday shakl yana bu yerda ham takrorlanadi pastga tushyapman tepaga ko'tarilyapman va mana bu yerga kelib qolaman ko'rdingizmi bir xil uh, davr bir xil chizma uh, bir xil bir xil uzunliklar va bu nafaqat nafaqat faqatgina na mana shu maksimal qiymatdan boshlashimiz shart emas biz mana bu tomondan ham boshlashimiz mumkin demak boshidan kordinatag boshidagi nuqtasidan boshlaymiz bitta aylanib tepaga ko'tarilyapmiz endi pastga tushyapmiz yana tepaga ko'tarilyapmiz mana bu yerda to'xtadik xuddi shunday holat mana bu yerda yana bor demak yana tepaga ko'taryapmiz yarimdan boshlab tepaga ko'tarilyapmiz pastga tushdik yana pastga tushib ketyapmiz va mana bu yerda to'xtayapmiz demak ko'ryapsizmi bitta ikkita davr hosil bo'lyapti demak davriy funksiyaning davri davr. bu funksiyaning takrorlanayotgan qismining qismini o'z ichiga olgan eng qisqa interval ko'rib turganingizdek bu eng qisqa interval mana shu uzunlik bizda davr bo'ladi mana shu uzunlik yoki yashil rangda chizganimizday hozir ko'rsataman yashil rangni tanlaymiz mana bu uzunliklar bizda davr bo'ladi va bu bu uzunliklar bir biriga teng bir biriga teng bu demak davr davr uchun funksiyamizda burchakning yonida turgan koeffitsient javob beradi demak mana bu 3. xo'sh bu yerda 3 x nima degani demak agar bu yerda 3 turmaganida edi keling hozir yozib ko'rsataman bu yerda 3 turmaganida edi va mana bu koeffitsient bo'lmaganida edi y'imiz shunchaki x ga teng bo'lganida qaysi rangda yozay ha olovrang rangini tanladim demak косинус kosinus xning ham sinus ixning ham davri nimaga teng bo'ladi birlik aylana chizib oladigan yani bo'lsak bu yerda bu yerda agar mana bu nuqtani tanlasak yana xuddi mana shu nuqtaga ge qaytib kelish uchun bizda bitta aylana hosil qilish kerak bitta aylanib kelishimiz kerak mana shu nuqtaga qaytishimiz uchun shu sabab kosinus ixning ham x ixning ham davri bularning davri davri 2 pi ga teng bo'ladi ya'ni bitta aylanaga bizning holatimizda esa bu 3 bizga qanday ma'noni anglatyapti 3 ko'paytirilgan x bizning burchagimiz 3 marta tezroq ochilyapti 3 marta tezroq bitta butun aylana hosil qilyapti degani shu sabab biz 2 ikki ni mana shu koeffitsientga bo'lamiz mana shu koeffitsientning absolyut qiymatiga bo'lib qo'yamiz demak 2 pi bo'lingan uchning absolyut qiymati va bu yerda biz 2 ko'paytirilgan pi bo'lingan uchga ega bo'lamiz demak nima uchun ikki pi bo'lingan uch chunki bu yerda funksiyamiz tezroq tebralyapti to'g'rimi ma? mana shu 2 pi oralig'ida u 3 marta tebralishga ulguryapti demak bitta butun aylanani 2 pi taqsim uch oralig'ida u aylanib o'tyapti va biz buni hozir tasavvur yaxshiroq tasavvur qila olishimiz uchun mana shu y teng minus bir taqsim ikki ko'paytirilgan kosinus uch xning funksiyasini chizib ko'ramiz buning uchun men oldindan grafik chizishimizni bilib koordinata o'qlarini tayyorlab qo'ydim ana u bizda juda ham mukammal do'stlar bu yerda bir turibdi men bu grafikni qanday chizdim keling ozgina izoh berib o'taman demak bu yerda bir qiymatlari bor 1 va -1. 1 va men to'g'ri grafigimiz hayotga mos to'g'ri hayotiy realroq chiqishi uchun men mana bu burchaklar o'qimizda ham birni oldin belgilab olishga harakat qildim demak pilarda bir nimaga teng pi ham axir son uni nechaga bo'lsak bizda taxminan bir chiqadi deb o'zimga savol berdim demak pini uchga bo'lsak ya'ni uch butun yuzdan o'n to'rtni uchga bo'lsak bizda taxminan bir chiqadi shu sabab mana bu masofa ham bu masofa ham bizda birga teng bo'ladi va mana shunday qilib men keyingi burchaklarni yozib oldim bu yerga Uh, ana endi biz mana bu mana bu funksiyamizning grafigini hozir chizishni boshlaymiz demak funksiyamiz kosinus x kosinus uh, ning o'zi avval funksiyasi qanday uh, ko'rinishda edi uning grafigi qanday ko'rinishda edi demak kosinus ning o'zi bo'lganda Hec edi hech qanday minussiz bu yerda u taxminan kosa ko'rinishida bo'lgan edi mana bu iksimizning musbat tomonida uning yonida manfiy uh, unin yon manfi koeffitsient bor ekan demak uning teskarisi bo'ladi o'girilgan holatida ko'ramiz biz grafikimizni hozir keling mana shu minus bir taqsim ikkini ko'rsatib qo'yamiz chizmamizda koordinata o'qlarimizda bu yerda bizda demak minus bir taqsim bu yerda musbat qiymat turadi bir taqsim ikki pastda esa minus minus bir taqsim ikki demak mana bu yerda yana ko'rinmas chiziq hosil bo'ladi siz buni tushundingiz mana bu yerda bizning grafigimiz mana bu yerdan boshlanadi mana shu grafigimiz bu yerdan boshlanadi uning amplitudasi yarimga teng ya'ni u o'rta chiziqdan maksim o'rta chiziqdan yarimga tepaga yarimga pastga surilgan surilgan emas balki uning maksimal va minimal qiymatlari o'rta chiziqdan yarimda yarim yarimga yarimta te birlik tepada yarimta te birlik pastda yotadi demak biz mana shu yerdan boshlaymiz va taxminan mana shunday borib borib demak davrga ham ahamiyat beramiz do'stlar davr ikki pi taqsim uch ikki pi taqsim uchimiz mana bu yerda demak ikki pi taqsim uchda funksiyamiz funksiyamizning qiymati minus yarimga teng bo'ladi chunki kosinus ikki pi bizda bir va birni minus yarimga ko'paytirsak minus yarim hosil bo'ladi shu sabab mana bu nuqtamiz mana shu yerda joylashgan bo'ladi keling uni teparoq belgilab olaman teparoq mana shu yerda hech qisi yo'q ustma ust tushib ketdi demak ana shunday va buning mana bunday shaklda demak funksiyamiz o'syapti bu yerga uning maksimal qiymati mana shu davrning o'rtasida joylashgan bo'ladi ya'ni mana bu yerda mana bu maksimal qiymati funksiyamizning va mana shunday qilib yana davom etamiz chizishni demak taxminan mana shunday e ko'rinishga ega bo'ladi bizga berilgan funksiyaning ko'rinishi buni davom ettirib ketadigan bo'lsak bu yerda yana yana qanday holat demak bu yerda <imk> mana bu yerda yana maksimal qiymat yana tepaga ko'tarilamiz yana pastga tushamiz va yana shu nuqtaga kelamiz demak ko'rib turganingizdek davr davr hosil bo'lyapti mana shu ikki pi taqsim uch davrda ikki pi taqsim uch uzunlikka kattalikka teng bo'lgan davrda funksiyamiz takrorlanyapti manfiy qiymatga yuradigan bo'lsak ham xuddi shunday demak ikki pi taqsim uchni mana bu yerda belgilaymiz va maksimal qiymat mana bu yerda yarimda joylashgan bo'ladi xuddi shunday qilib mana shu nuqtalarni birlashtirsak bizda funksiya hosil bo'ladi demak umuman olganda bizda nima hosil bo'ldi qolgan asosiy funksiyalar bilan taqqoslaydigan bo'lsak hozir hammasini tushunib yetasiz men avval bu yerda oldindan sizga косинуснинг funksiyasini ko'rsataman hozir Косинуснинг funksiyasi bizda mana bu yerda ko'ryapsizmi qizil rangda chizilgan kosinusning funksiyasi oddiy yrk teng kosinus x demak mana bular xalaqit qilyapti ozgina bizga men hozir chiziq o'tkazib qo'yaman siz chalkashib ketmasligingiz uchun chiziq o'tkazib qo'ydim ana shunday demak igrk teng kosinus xning funksiyasi bu qizil rangdagi funksiyamiz bu eng oddiy ikkita koeffitsienti ham birga teng bo'lgan funksiya ana endi y teng minus kosinus xning funksiyasi oldindan chizilgan u ham men chizib qo'yganman oldindan va uning ko'rinishi mana bunday bo'ladi y teng minus kosinus x keling mana shu mana shu yozuvlarni ozgina teparoqqa o'tkazaman hozir demak buni belgilab olib kesamiz va tepaga o'tkazamiz ana shunday teparoqqa ozgina surib <laughs> qo'y bu yerda yarim ham surilib ketyapti mayli hech qisi yo'q siz bilasiz amplitudamiz yarimga tengligini demak teparoqqa surib oldik endi esa endi esa do'stlar y teng minus bir taqsim ikki ko'paytirilgan kosinus x ning funksiyasini hozir men bu yerga ekranga chiqaraman mana bu pushti rangdagi funksiyamiz ko'ryapsizmi keling oldingi funksiyalarni olib tashlayman demak kosinus minus kosinus ix va kosinus xnikini olib tashlayman bu bizda bu bizda mana funksiya bu bizda minus bir taqsim ikki ko'paytirilgan kosinus ikning ya'ni ikning burchagimizning yonidagi uch koeffitsiyentisiz chizilgan uh, funksiya funksiyaning grafigi ko'rib turganingizdek buning davri ikki piga teng bo'lyapti minus bir taqsim ikki ko'paytirilgan kosinus xning davri 2p ga teng bo'ladi. albatta u 2p ga teng chunki mana bu yerdagi koeffitsientimiz ga teng bo'ladi demak 2p taqsim uch nima degani aslida olganda bu grafikdan ham anglab yetsak bo'ladi mana bu o'zimizning uh, grafigimizni sariq rangda chizilgan <imitidiposan> grafigimizni davom ettirib chizib qo'ysak mana bu yerga hammasi tushunarli bo'ladi demak biz aytdik ikki pi taqsim uch bu bizning davrimiz ko'rib turganingizdek mana shu davrda asl funksiyaning ikki pi ga teng bo'lgan davrining <imitiposan> ichida bizning funksiyamiz sariq <imitiposan> rangdagi funksiyamiz uch marta to'liq aylana hosil qilishga ulguryapti demak mana bu yerda men nimaga aylana deyapman mana bu yerda bitta aylana tezda hosil qilishga ulguryapti demak u tezroq tebranyapti ko'ryapsizmi mana bu uch uchsiz turgan funksiyaga nisbatan tezroq tebranyapti va u ikki pida harakatlanayotgan mana shunday harakat sekin tepaga ko'tarilib sekin pastga tushayotgan vaqtida bizning funksiyamiz sariq rangdagi y teng minus bir taqsim ikki ko'paytirilgan kosinus uch x ga teng funksiyamiz uch marta tebranishga ulguryapti demak uchta davrni o'z ichiga oladi ikki pi shuning uchun biz uning davrini bilish uchun umumiy asl davrni ikki pini biz uchga bo'lib oldik ya'ni shu yerdan bizda davr hosil bo'ldi